Shunaqa ekan, do'stlar, mehr oqibatda o'zimiz ibrat bo'lib ko'rsatib berishimiz kerak. Ya o'rtoq, yaxshimisan, to'g'rimisan? E, sani ham evla bo'lmay qoldi, taniqli bloger bo'lib ketgansan, a? Ya'ni amallayapmiz sekin. Qanaqasan o'zi? Bo'ladi, rahmat, a, Xudoga shukur. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, ukam. Bir iltimosim bor edi. Gaplashib olsak bo'ladimi? Hop. Xo'jayinim jigar sirrozi bo'lib qoldilar. Jigar ko'chirish operatsiyasi Hindistonda juda ham qimmat turar ekan. Shunga biroz qo'limiz yupqalik qilib turibdi. Taniqli blogersiz. Bizani karta raqamlarimizni qo'yib pul tushirishga yordam bera olasizmi? Ha, man sizni tushundim. Karta raqamlaringizni qo'yamiz. Kerakli summani yig'amiz. Faqat bizani xizmat 3000 bo'ladi dollarda. Lekin yaqinda bitta bloger kelib yordam puli tashlab ketgan edi. Shu pulni bersam operatsiya pulimiz chiqarmikin, a? Yig'iladi, yig'iladi, javob yig'iladi. Bilasiz, bizani hamma taniydi. Ish ko'zini bilsang, changalda sho'rva. Amsoq qo'y, og'ayni ko'z haq. San bilan necha yildan beri o'rtoqmiz? 30 yildanmi? 30 yildan beri o'rtoq bo'lsa ham, lekin hali seni yaxshi bilmas ekanman. O'zi qiynalgan oila ekan. Yordam berish o'rniga ular tashvishdan pul qilmoqchimisan? Pul uchun vijdoningni ham sotasanmi? Senga o'xshagan ayrim blogerlarga Alloh o'zi kifoya qilsin.